Bu raqamni egasi adasini erkasi. Voy, ты моя игрушка, game over, девушка. Retrikan tagiga yozadigan bu gaplaringizga yuragim приступ berib qoldi. O'ylama, gulim, sen kasal bo'lsang, Ibn Sinoni uyg'otaman. Meni yuragim занят. Дух ing yetsa aynit. Ko'p gapirmang, qizaloq, hozir sevgi off, тренировка on rejimga o'ta olaman. Gapirmang menga дерзкий, черный dasiz резкий. Namuncha osmondan kelasiz, o'zingiz kim bo'lasiz? Мамина прелесть, папина гордость. MMSdan сердце jo'natdingizmi? Сердце yurak, sevish kerak. Sevmasa yurak nimaga kerak? Hozir qilib. Ha, jigar? Ha, jigar, boyib qoldingmi? Ajdaniyadami? Yo, boy boylar bilan, biza родной lar bilan. Ye, nima gap, do'st? Sen men bilan urush qilmoqchimisan? Joyingni ayt, o'zim boraman. Hoy, ko'zingiz qatta, erkatoy saytda. Erkalanma, onashka, vaqt yo'q seni o'rashga. Voy, я пошутила, ты влюбился. Menga boshqa qilmang, ur desam o'ldirib qo'yadigan dugonalarim bor. Men esa bir senga zor. Ih, бабник. Я не бабник, а просто романтик. Shkafdagi olmani bo'yi yetgan oladi. Adajonim qizini qurbi yetgan oladi. O, sandagi qizlarni chiroyi, paypog'imni bir poyi. Sizdagi bolalarni sevgisidan telefonimni zaryadi uzoqroqqa yetadi. Malikaman, gadaylar bilan talashmayman, sizdagi maymunlar bilan вообще gaplashmayman. Birpasdan keyin tekin tashiyman. E, gaplashmasang gaplashma. Hammang soxtasanlar. Qizlar begona, ona yagona. Don't believe me, just watch.